Qizlarjonlar, mana biz bayramlarni ham tugatib chiqib oldik. Hozir mana bayramimizga yangi новичок bo'lib kelgan konsultantimizdan ozgina bayram bo'yicha ma'lumot и fikrlarini bilib olamiz. Faberlikda ishlash juda yam yaxshiligini anglab yetdim va katta katta anaqalarga muvaffaqiyatlarga erishish, katta katta zinapoyalardan chiqishni o'rganib oldim. Xudo xohlasa, keyingi yil, 2026-yillik konferensiyada direktorlik anaqa unvoniga ega bo'lib, hammani oldida bonuslarimni yutib olishni niyat Xudo qildim. xohlasa, kamida Xudo xohlasa, direktorlik. Kamida direktorlik unvonini olishni niyat qildim. Bonuslar juda ham zo'r, a, Nilufar? Вообще zo'r. 13 million, 26 million, 270 million. 280, 300 million olgan bonuslar ham bor, qizlar. O'shaning uchun aytib qo'yaman, siz uyinglarda bekor vaqtinglarni, yilinglarni o'tkazmanglar. Faberlik eng zo'ri. Oriflame, NL, boshqa boshqa hech qaysi Faberlikdagi bo'lolmaydi. Xayr, Nilufar.